Falakdan. Nima sindirdilaring, yo'lqindilar? Hozir borsam bellaringni sindiraman sanlarni. Ukam, qo'rqma. Men bo'ynimga olaman. Nima sindi? O, tili suv yugurtirilgan tanilgan sindirsanlar. Men bunaqasi kerak, hozir kelinmalarni gaplashib, qamallama joyingni. Qaysi birini sindirding, ha? Man kelaman, men beramiz, ba? Men sindirdim, hadi. Osh, o'tir. Hop, osh. O, yaqinroq, yaqinroq, yaqinroq. E, o'g'il bola. Ha, xonim, nima qilyapsiz? Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Ha, cho'ntagingizda bu osilib turgan ip nimani ipi bu? Qani? Boshqa aytyapsizmi hali? Kimniki bu? Haligi Maniki, dada. Hali nos chakadigan bo'ldingizmi? Oldimga tushing, men sizga nos chakishni ko'rsataman. Bu yerda chaqirdingizmi? Hozir ikkalangdan bittangni yomon chaynab yuboraman. Mana bu sigaret xonalaringdan chiqdi. Qaysi biringniki bu? Hop hop. Ada bu akamni sigareti kamiga arg'om ichyaptilar. Bolani shomga chiqaramiz.